Hurmatli obunachilar, bugun 3 mart 2025 yil navbatdagi savdomiz o'zlarimizni Qo'shko'pirdagi братишка miz Gentra mashinalarni berdik. 2019 yilda ishlab chiqarilgan, mexanik коробка, avtomat diskalar qo'yilgan, Optra американка, metan gazlari bor. Ham bonusini ukamizga zo'ridan bir чехол beramiz. Hozir, xudo xohlasa, чёткий чехол dan bir чехол beramiz. Ukamizni 12 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 mashinalari bor ekan. Bonus 160 ming kilometr yurgan, metan gazlari bor. Balonlar ham нормальный. Yana holatini ko'raverasizlar. Balonlar ham zo'r. Bartera hisoblab oldik mashinamizni. Mashinamizni narxi 40 million so'm hisoblab oldik. 42 million so'm bo'lsa beramiz. Yana salon qismlarini ham ko'raverasizlar. Hammasi zo'r. O'zlarimizdagi Gentra mexanik mashinamizni 123 million so'mga berdik. Rozimisan? Roziman, og'a, sog' bo'ling, katta rahmat. Isa. Savdomiz naq pula bo'ldi, ukamiz naq pula xarid qildilar. Kelaverasizlar, Mayzi Baraka avtoda kutamiz. Shunday mashinalarimiz ko'p.